Qahramonimiz qissasi arablar Allohga shirk keltirgan holda butlarni iloh qilib olgan vaqtlarga jahiliyat asariga borib taqaladi. O'sha paytlarda ba'zi arablar ilohlarni toshdan, ba'zilari esa yog'ochdan yasashardi. Hattoki ularning ba'zilari ochlik payti deb qo'yadigan xurmodan yasalgan butlarga ibodat qilishgacha yetib borishdi. Bunday jaholatdagi qabilalar orasidan Quraysh qabilasidan Zayd ibn Amr ibn Nufayl ismli bir kishi chiqdi. U zot arablarning holiga qaradi va nimalarga ibodat qilishayotganini ko'rdi. Uning pokiza fitrati bu ishlarni o'ziga sig'dira olmadi. Bu sahrolik arab Fors falsafasi ham Yunon olimlari ham erisha olmagan ilmiy nazariyaga asos soldi. Bu arab o'ylab topgan ilmiy nazariya Alloh taoloning birligini isbotlashning sodda nazariyasi deb ataldi. Bu nazariya Zayd ibn Amr o'z qavmiga aytgan quyidagi sodda so'zlarda qisqacha ifodalanadi. Qo'yni Alloh taolo yaratdi. Uning uchun osmondan suv tushirdi. Yerdan o't o'stirdi. Siz bo'lsangiz qo'yni Allohdan boshqaga atab soyasizlarmi? Bu arab o'zining aqlinigina ishlatib topgan ushbu nazariyaning soddaligiga qaramasdan qaloq badaviy jamiyat unsurlaridan bir mo'jaz tushunchani tahlil qilish uchun misol bo'la oladi. Biz bu yerda Allohning vahdoniyati vahiy qilingan payg'ambar haqida gapirmayapmiz. Balki hamma davrlarda insoniyat mashg'ul bo'lgan va hozir ham davom etayotgan mavjudlikning haqiqatini topishga inson uchun eng muhim ne'mat İnsan uchun eng muhim ne'mat bo'lgan aqlini ishlatgan bir oddiy kishi haqida gapirmoqchimiz. Zayd ibn Amr jahiliyat davrida butlarga ibodat qilishdan voz kechdi. Ularga biror marta ham sig'inmadi. Ularga atab so'yilgan narsalardan yemadi. U haqni qidirib, Arab yarim orolini, Shom va Iroqni kezib chiqdi. U yerlarda yahudiy va nasroniy olimlar bilan uchrashdi. Abdulloh ibn Umar radhiyallohu anhudan Buxoriy rivoyat qiladilar. Zayd Haq dinni istab, unga ergashish uchun Shomga yo'l oladi. U yerda bir yahudiy olimni uchratib, undan dinlari haqida so'rab shunday dedi. Men sizlarning diningizga kirmoqchiman. Menga uni tushuntirib ber, yahudiy dedi. Allohning g'azabidan bir nasiba olmaguningcha dinimizda bo'la olmaysan, Zayd dedi. Men Allohning g'azabidan qochyapman. Uning g'azabidan biror narsani hech qachon ko'tara olmayman. Shunda ham diningga qodirmanmi? Diningdan boshqa dinni ko'rsata olasanmi? Yahudi dedi. Haniflikdan boshqa dinni bilmayman. Zayd dedi. Haniflik? Bu qanday din? Ibrohim alayhisalomning dini. U Yahudi ham, Nasroniy ham bo'lmagan. Allohdan boshqaga sig'inmagan. Zayd Yahudining oldidan chiqib, yo'lda davom etdi va bir Nasroniy olimni uchratdi. Undan Yahudi olimga aytgan narsalari haqida so'radi. Nasroniy dedi. Allohning la'natidan bir nasiba olmaguningcha dinimizda bo'la olmaysan, Zayd dedi. Allohning la'natidan qochyapman. Mutlaqo uning la'natini ham, g'azabini ham ko'tara olmayman. Shunda ham diningga kira olamanmi? Bundan boshqa dinni ko'rsata olasanmi? Dedi. Nasroniy aytdi. Haniflikdan boshqasini bilmayman, Zayd dedi. Haniflik nima? Bu qanday din? Nasroniy dedi. Ibrohim alayhisalomning dini. U Yahudi ham, Nasroniy ham bo'lmagan. Allohdan boshqaga e'tiqod qilmagan. Zayd Yahudi va Nasroniy olimlarning so'zlarini eshitgandan keyin yo'lda davom etdi. Bir payt qo'lini yuqoriga ko'tarib dedi: "Yo Parvardigor, men Ibrohim alayhisalomning dinida ekanligimga guvohlik beraman." So'ng quyidagi baytni aytdi. Vazmin tog'larini ko'tarib turgan zamin itoat qilganga yuzimni qaratdi. U suvni ustiga tog'larni mustahkamlab, yerni dumaloq shaklda yaratdi. Zilol suvlarni olib keluvchi yomg'irli bulutlar itoat qilganga yuzimni qaratdi. Agar u bulutlarni shaharga haydasa, itoat etishadi va shaharning ustiga chelaklab yomg'ir qo'yadi. Shundan so'ng Zayd Arab yarim orolga qaytadi. Arablarning butparastliklariga, qizlarni ko'mishdek odatlariga qarshi chiqadi. Alloh unga marhamatini nasib qilgan edi. Zayd bir kuni qizini ko'mib yubormoqchi bo'lgan kishini oldiga borib shunday dedi. Uni o'ldirma, yashashiga imkon ber. Xohlasang uni men boqib olaman. O'sha kuni Zayd Ka'baga suyangan holda odamlarga baland ovozda: "Ey Qurayshliklar, Allohga qasamki, sizlarning orangizda mendan boshqa Ibrohim alayhisalom diniga ergashgan kishi yo'q", dedi. So'ng Allohga qanday ibodat qilishni bilmay ikkilandi. Hijolatdan yig'lay boshladi.
Ey Allohim, sen uchun ibodatning eng sevimlisini bilganimda edi. Albatta shu usulda senga ibodat qilardim. Afsuski bilmayman dedi-da, Ka'bani qarshisida sajdaga bosh egdi. Kunlardan bir kuni Zayd ibn Amr muborak Shom davlatida bo'lib turganda, uning holidan xabardor bo'lgan bir nasroniy rohib oldiga keladi. Va yaqin orada Arab diyoridan Ibrohim alayhisalom o'g'li Ismoil alayhisalom o'g'illaridan bir payg'ambar chiqishini xabarini beradi. Zayd o'sha payg'ambarni uchratish uchun Makkaga qaytadi. Hayratlanarlisi shundaki, Zayd payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni nubuvvatdan oldin uchratgan va unga ishlari Ibrohim alayhisalom dinidaligini xabarini bergan edi. Ibn Hajar Asqaloniy o'zining Sahhul Buxoriyga bitilgan Fathul Bori asarida Amr ibn Robiya radhiyallohu anhudan bir ajoyib rivoyat keltiradi. Zayd ibn Amr menga qavmimdan ajrab Ibrohim alayhisalom va Ismoil alayhisalomning dinini haq deb bildim. Ular ibodat qilgan va shu qiblaga qarab namoz o'qishgan dinga ergashdim. Shuningdek, men Ismoil alayhisalom avlodidan bo'lgan payg'ambar kelishini kutmoqdaman. Lekin sezishimcha unga ergash menga nasib etmaydi. Shunday bo'lsa-da, unga iymon keltiraman. Payg'ambar ekanini tasdiqlab guvohlik beraman. Agar o'sha kunlarga yetish senga nasib bo'lsa, mendan salom yetkizgin, Umar aytadi. Vaqt kelib musulmon bo'lganimdan so'ng Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga uning salomini yetkazdim. U zot sallallohu alayhi vasallam alik qaytardilar. Hamda unga rahmat tilab dedi. Men uni jannatda etagini sudrab yurganini ko'rdim. So'ng Zayd ibn Amr yana bir bor Shomga boradi. U yerda nasroniy rohiblardan biriga yo'liqadi. Rohib unga kutilgan oxirgi zamon payg'ambari haqiqatdan chiqib bo'lganini xabar yetkazadi. Zayd quvonchining kuchliligidan o'ziga ishonmasdi. U butun hayoti davomida ko'rishni istagan payg'ambarni uchratish uchun Makka tomon shoshiladi. Zayd bu zot Makka ko'chalarida uchratgan o'sha yosh Muhammad ibn Abdulloh ekanini bilmasdi. Zayd ibn Amr Makkaga olib boruvchi yo'lda quvonchi ichiga sig'may ketayotgan bir paytda fojia yuz berdi. Unga bir to'da qaroqchilar hujum qilib, uning joniga qasd qilishdi. Undan daryo oqqanidek qon chiqa boshladi. O'limga yaqinlashayotganini bilgach, Zayd ibn Amr ibn Nufayl ulug' tavhid nazari bilan osmonga qaraydi. So'nggi nafasi bilan Robbisiga yuzlanib, yer yuzi oldin eshitmagan quyidagi ajib bir duoni jon talvasasi paytida aytadi. Yo Parvardigor, meni payg'ambarning do'sti bo'lishdan mahrum qilding. O'g'lim Saidni bundan mahrum qilmagin. Uning farzandi Said ibn Zayd islomni tanidi. Erta iymon keltirdi. Dastlabki musulmonlardan bo'ldi. Nabiy sallallohu alayhi vasallam yaqinlaridan edi. Jannatiyligi bashorat qilingan 10 ta sahobalardan biri bo'lishdik. Baxtga muyassar bo'ldi.